Qizim, tez yordam kelyaptimi? Kelyapti, oyijon. Tez orada yetib kelib qolsa kerak. Shu Alini harom pullarni kasri o'z farzandiga uryapti. Bugundan boshlab eringizni olib kelgan pullarni ishlatmang. Xo'p, oyijon. Shu bolamga qachon Xudo insof berarkin, a? Qarangchi qizim, kim ekan? Hozir, oyijon. Bitta begunohni gunohkor bilib, ko'zlarini yoshlatib, bag'rini tilib, yomonga chiqarmang goh bilmay bilib, o'zidan farishta yasab olganlar, siz oppoq qop-qora emas qolganlar. Bitta begunohni gunohkor bilib, ko'zlarini yoshlatib, bag'rini tilib, yomonga chiqarmang goh bilmay bilib, o'zidan farishta yasab olganlar, siz oppoq qop-qora emas qolganlar. Hammaning tashvishi o'ziga ayon, boshida adashib ketgandir qayon, balki tavba qilgan o'shandan buyon, o'zidan farishta yasab olganlar, siz oppoq qop-qora emas qolganlar. Hammaning tashvishi o'ziga ayon, boshida adashib ketgandir qayon, balki tavba qilgan o'shandan buyon, o'zidan farishta yasab olganlar, siz oppoq qop-qora emas qolganlar. Har kimni boshida bahor qish fasli, surishtirib kulmang nasabu nasli, hammamiz Allohning bandasi asli, o'zidan farishta yasab olganlar, siz oppoq qop-qora emas qolganlar. Har kimni boshida bahor qish fasli, surishtirib kulmang nasabu nasli, hammamiz Allohning bandasi asli, o'zidan farishta yasab olganlar, siz oppoq qop-qora emas qolganlar. Hammaning tashvishi o'ziga ayon, boshida adashib ketgandir qayon, balki tavba qilgan o'shandan buyon, o'zidan farishta yasab olganlar, siz oppoq qop-qora emas qolganlar. Hammaning tashvishi o'ziga ayon, boshida adashib ketgandir qayon, balki tavba qilgan o'shandan buyon, o'zidan farishta yasab olganlar, siz oppoq qop-qora emas qolganlar. Assalomu alaykum oyi, yaxshimisiz? Bozorlik qilib keldim oyi. Yo oyi, bularda halol mehnat qilib topdim oyi. Rostdanmi? Rost, oyi, ishlayapman. Oling qo'lidan. Xo'p bo'ladi. Oyi, umrimda bunaqa shirin ovqat ichmaganman. Axir halol mehnat qilib topgansan-da, bolam. Halol luqma eng mazali taom, o'g'lim. Rahmat, Arzimaydi. shirin chiqibdi.